Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Olmalar nechi puldan ekan? 5000dan. Taroz bor. Yana bor. Qanchaga? O'z hammasini olaman. Hammasi. O'zim pardoz olayinmi? 8,5 kilo ekan. 8,5 kilo chiqdi doda. Qanchadan buni? 5000dan. 5000dan 8,5 kilo bo'lsa 40 ming bo'lar ekan. Mana shu olmalarni 100 mingga sotib olaman dada. Buni bor-ku. Yo'q. Buni endi sotasiz. Yo'q, sotasiz nima qilasiz? Men buni sizdan oldim. Bitta duo qilib qo'ysangiz bo'ldi faqat bitta. Dada.